Bismillahirrohmanirrohim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ro'za tutgan insonlarga ikkita bashorat bayon qilgan. Shu bashoratni aytmoqchimiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Lis-soimi farhatani." Ro'za tutgan inson ikki o'rinda juda qattiq xursand bo'ladi. U xursandchilikni boshqa bir narsaga almashtirish mumkin emas. Birinchisi 16 soat, 17 soat ro'za tutib, hech narsa yemasdan, agar saharlik qilmay qo'ygan bo'lsa yoki saharlikda ko'proq narsa yemay qo'ygan bo'lsa, nariyog'i taravihdan boshlaydi. Ya'ni 20 soatlab, 23 soatlab ba'zida hech narsa yemagan bo'lishligi mumkin. Endi shunchalik qiynalib kelib, iftor vaqtida bir qultum suv ichganda shunchalik xursand bo'ladi. Sababi inson mana ro'za tutganda halol narsalarni barchasini tashladik. Suv halol edi, yeb ichlik halol edi. Hamma, ya'ni Alloh taolo bergan ne'matlar halol edi, lekin ro'za tutib o'zimizni shu halol narsalardan saqladik va shom vaqtida, o'sha kun botgan vaqtda inson juda qattiq xursand bo'lar. Hatto ba'zi vaqtda hamma narsani yeb o'rgisi keladi, lekin ozgina yegandan keyin qaytib to'y qilasiz. Bu Alloh taoloning qudrati. Ikkinchisi esa va idza laqiya robbahu fariha bi sawmihi. Alloh subhanahu va taologa muloqot bo'lgan vaqtda inson nima qilar ekan? Ro'za tutganligi uchun juda qattiq xursand bo'lar ekan. Shuning uchun ro'za tutolmayotganlarga aytib qo'yaylik. Allohning oldiga borganda ro'za tutganlarga juda katta bir mukofotlar beradi. Buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bayon qilganlar. Shuning uchun azizlar, imkon qadar ro'za tutaylik. Alloh taolo ro'za tutganlarga ajoyib narsalar tayyorlagan. Sababi bir rivoyatda keladi: "Ana ujza bihi." Ro'za tutgan insonni jazosi, savobi, mukofoti men bo'laman degan. Demak, ro'za tutgan insonga beriladigan savob, mukofot juda katta. Inshaalloh barchalarimizga shu mukofotni berishligini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.